Bugungi kunda mamlakatimizda ta'lim tizimining barcha bo'g'inlarida ulkan islohotlar olib borilmoqda. Ayniqsa yurt kelajagi va ravnaqida muhim o'rin tutadigan maktabgacha ta'lim sohasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Respublikamizning har bir hududida yangi zamonaviy bog'chalar barpo etilib, qurilish ta'mirlash ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Xususan poytaxtimiz bo'ylab aholi turmush farovonligini yaxshilash maqsadida maktabgacha ta'lim muassasalari qurilishiga katta e'tibor qaratilmoqda. Yunusobod tumanida ham ana shunday islohotlarni guvoh bo'lishimiz mumkin. Yunusobod tumanimizda hozirgi kunda 54 ta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari va 52 ta nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarimiz faoliyat olib bormoqda. Hozirgi kunda bulardan 5 tasi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda ta'mirlash ishlari ketmoqda. Shulardan 2 tasi o'z faoliyatini boshladi. 35-chi davlat maktabgacha ta'lim tashkilotimizda kapital ta'mirdan chiqdi. 360 quvvatga ega 12 ta gruppadan iborat. 5-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasi qisqa vaqt ichida yangidan ta'mirlanib, foydalanishga topshirildi. Hozirgi kunda ushbu bog'cha 360 nafar bolajonlarni qamrab olgan bo'lib, zamonaviy standartlarga xos ravishda barcha sharoitlarga ega. Alambor tabriklaymiz. Mana shunday chiroyli bog'chani yangitdan ta'mirdan chiqib, ochilish marosimida ko'rishib turganimizdan. Keling, bizga to'liqroq ma'lumot bersangiz bog'cha haqida. Necha o'rinli bog'cha? Yunusobod tumanida joylashgan 35-chi sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti 1974 yilda qurilgan bo'lib, 360 o'ringa mo'ljallangan. 2021 yil Yunusobod tumani hokimligi tomonidan salkam 4 milliardga yaqin mablag' ajratildi va bugun zamonaviy har tomonlama bolalarni qabul qilishga tayyor binoga aylantirildi. Sharoitlarga alohida to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda zamonaviy qad rostlagan binoimizda turli xil to'garaklar, ya'ni sport to'garaklari, musiqiy to'garaklar, bolalarni qiziqishlarini, ijodlarini yanada rivojlantirish uchun ular bilan tasviriy faoliyat to'garaklari ham yo'lga qo'yilgan. Maktabgacha ta'lim tashkilotimizda sanpin me'yorlari asosida 3 mahal ovqatlantiriladi, ya'ni ertalabki nonushta, tushlik hamda tolma choy. Bolalarga berilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari har tomonlama vitaminlarga boy, bolalarning yoshiga, xususiyatiga hammasi e'tiborga olingan holda ularni 3 mahal ovqatlantiramiz. Maktabgacha ta'lim tashkilotida malakali tibbiyot xodimlarimiz ham tozalikka, ozodalikka rioya qilgan holda o'z faoliyatlarini olib bormoqdalar. Hamda har kungi ertalabki qabulimiz filtrdan boshlanadi. Bu degani bolalarimizni sog'-salomat qabul qilib olib, ularni ota-onalariga kechki paytda sog'-salomat topshirish degandir. Demak, karantin qoidalariga to'liq rioya qilgan holda faoliyatimizni bugundan boshladik. Tashkilotimizda logopunktlarimiz bor. Logoped o'z faoliyatini bolalar bilan nuqtada nuqsoni bor bolalar bilan alohida mashg'ulotlar olib boradi. Shu jumladan psixologimiz o'z faoliyatlarini olib boradi. Ya'ni hozir ayniqsa bolalarimiz, giperaktivni bolalarimiz juda ham ko'p. Ularga alohida yondashgan holda ular bilan faoliyat olib borishadi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz, ushbu maktabgacha ta'lim dargohida turli xil yo'nalishlarda 10ga yaqin to'garaklar tashkil etilgan bo'lib, 42 tadan ortiq pedagog va tarbiyachilar o'z ish faoliyatlarini olib borishmoqda. Men bu tashkilotda 15 yil davomida o'z ish faoliyatimni davom ettirib kelmoqdaman. Mening ish faoliyatim defektolog, logoped bo'lib ish faoliyatimni davom ettiraman. Tarbiyalanuvchilarimiz orasidan nutq nuqsoniga ega bo'lgan bolalar bilan birgalikda ish olib boramiz. Bizani ish faoliyatimiz asosan shundan iborat bo'ladi. Bizning ish faoliyatimizni olib borish jarayonida birinchi navbatda ota-onalar bilan hamkorlikda ish olib boramiz. Albatta, tashkilotimizdagi pedagog xodimlar, ya'ni psixolog, tarbiyachilar, musiqa rahbarlari bilan birgalikda hamkorlik ravishda olib boriladi. Lekin shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, ota-onalarning o'rni juda ham katta deb hisoblayman. Bizning ishlash faoliyatimizda bolalar bilan individual, yakka holatda ish olib boriladi. Kunining yarmi qismini bola shu tashkilotda o'tkazsa, kunining yarmi qismini o'zining oilasi davrida o'tkazadi. Har bitta shu pedagoglar tomonidan olib borilayotgan mehnatimiz, o'sha tarbiyasi, ta'lim jarayonidagi berayotgan bilim ko'nikmalarimizni oilada bu mustahkamlanadi. Nutq nuqsoniga ega bo'lgan bolalarimni bilan korreksion ishi olib borish jarayonida birinchi navbatda kuzatuv jarayonida bolada aniq
tashxis qo'yib olinadi. Tashxisimizdan kelib chiqqan holatda bola bilan oddiydan murakkabga yo'naltirilgan holatda mashg'ulotlar tashkillashtiriladi. Mashg'ulotlarimiz ikki xil yo'nalishda bo'ladi: frontal hamda yakka mashg'ulotlar. Ya'ni frontal deganimizda bolalarni guruhchali 6tadan 8tagacha bo'lgan bolalarimizni qamrab olib, ular bilan frontal holatda guruhli mashg'ulotlar olib boriladi. Ikkinchi mashg'ulotimiz yakka mashg'ulotlar. Yakka mashg'ulot jarayonida bola bilan 20 yarim soat davomida ish boriladi. İşimizning asosiy ko'rinishini ochib beradigan va bizga boladan kuzatilgan kamchiliklarni bartaraf qilish yo'lida ana shu individual mashg'ulotlar juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Chunki har bitta bola bilan individual yondashish, yakka yondashish biz bilamizki, har doim juda ham yaxshi natijalarga olib kelingan va o'sha yuqorida aytib o'tilgan tashkilotimizdagi PET xodimlar hamda ota-onalarimiz bilan birgalikda topshiriqlar berish jarayonida biz o'zimizni qilayotgan mehnatimizni, bola bilan olib borilayotgan ish jarayonini mustahkamlash jarayonida shu orqali biz kuzatilgan kamchiliklarni bartaraf qila olamiz. Umumiy qilib aytadigan bo'lsam, logoped mashg'ulotiga 4 yoshdan olinadi. 4 yoshdan olinishining sababi nutq to'liq chiqib bo'linadi, aniq kamchiliklar aniq kuzatila olinadi, ya'ni mutaxassislar tomonidan va aniq tashxis qo'yilgandan keyin yuqorida aytib o'tilganimdek, kuzatilgan kamchiliklar tez va oson bartaraf etiladi. Mehmonga keldi bizga. Maktabgacha ta'lim muassasasida 20 yildan buyon faoliyat yuritaman. Birinchi bo'lib tarbiyalagan qaldirg'ochlarimiz hozirgi kunda vatanimizning turli sohalarida o'zlari xohlagan mutaxassislik bo'yicha ish faoliyatini olib borishmoqda. Har bitta bolani o'ziga yarasha dunyo qarashi, xayolati bor. Ular bilan nihoyatda ehtiyotkor bo'lib ishlashimiz kerak, chunki bizani kelajagimiz bolajonlar. Mamlakatimizdagi bu kabi amalga oshirilayotgan islohotlar, maktabgacha ta'lim sohasiga bo'lgan e'tibor, ertamiz egalari bo'lgan yoshlarni barkamol avlod bo'lib voyaga yetishlarida muhim asos bo'lib xizmat qiladi.